Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Hozir biz Yakkabog' tumanida oynamiz singandi, ko'rib turibsizlar. Almashtirish uchun bitta ustaxonaga kelganmiz. Damazimiz oynasi singandi. Mana shu ustaxona, mana "Тонировка" deb yozilgan. Lokatsiyani tushuntirib o'taman. Посёлка tomondan kelishda chap qo'lda bo'ladi, stansiya tomon bozordan kelishda o'ng qo'lda bo'ladi. Так, ориентир mana bu bog'chani ro'parasida, yonida Majburiy ijro byurosi bor. Kelaverasizlar. Mana shu "Тонировка" deb yozilgan. Ukamiz juda chiroyli qilib beradi. Тонировка xizmatlari, moy almashtirish, moyni eng zo'rlari, sifatlari mana shu yerda bor ekan. Moylarni ham ko'rsatib o'taman. Mana Liqui Moly, eng trenddagi moylar, barcha turdagi. Тонировка xizmati, keyin лобовой almashtirish, xullas, солнцезащита, hammasini mana shu ukamiz qilib beradi. Ismingiz nima edi, aka? Shahzod akamizga murojaat qilaverasizlar. Аккуратно qilib xizmat beradi, xudo xohlasa. Telefon raqamingizni ham ayting, aka, agar. 88lik 805 05 75 telefon raqamiga murojaat qilib kelaverasizlar agar.